endi rozi bo'lasizlar uch to'rt minut hazrati biloli habashiy bor Sufi, sofi ovozlari nihoyatda ko'rkam olloh shunaqa go'zal ovoz berganki azon etganlarida beixtiyor odamlar yig'lar ekan har azon etganlarida shunday tushari ekanlarki assalomu alaykum ya rasululloh deb jonifig'onlari bilan ichki butun borliqlarbilan yaxshi ko'rgan ekanlar yaxshi ko'rgan ekanlar haqiqatdan hazrati jabroil alayhissalom janob rasulullohni jonlarini olib yeah. ketib dunyodan o'tganlaridan keyin ke, ya'ni chiqib azon etib har salom berishga odatlanganlar assalomu alaykum yo rasulullohm deb salom beraman desalar janobi rasululloh yo'q o'sha yerda necha marta qushlaridan ketib qolgan ekan suv sepib ularni o'zlariga keltirishar ekan oxiri chidomabdilar ketib qolibdilar ya'ni makkadan makkadan bir necha chaqirimlarida qishloqga o'sha yerga kapa tutib o'sha yerda ibodat qilib tarki dunyo bo'lib yig'lab o'sha yerda ibodat qilarekanlar juda muddat o'tib ketibdi taxminan uch oy ay, uch oydan ortiq rasuli akram sallallohu alayhi vasallam tushlariga kiribdi ey bilol man sani ko'p sog'indim nega kelmaysan makkaga man o'sha yerdaman deganlaridi yarim kecha ekan sharta turib tohorat qilib tuya minib chop qilib xotinlari aytbdi ey bilol namuncha shoshasiz ertalab tong bo'lsin borarsiz deganda yo mani janobi rasululloh chaqiriyapti shu tuyani bostirib choqillab borib xudoni amri rahmati bilan bandod namoziga azon etadigan paytga yetib boribdilar haligi so'pi ham tayyor bo'lib turgan ekan voy bilol keldizmi ovozlaringizdan o'rgilaysiz deb yig'lab so'pi marhamat tabarruf qilib bering bilol sizni ovozingizni sog'indik b hazrati bilol habashiy chiqib ollohu akbar deb azon etsalar o'sha yerdagi makkadagi butun ummatlari dodlab kelibdi janobi rasululloh kelib qoldilarmi hammalari kelib biloli habashiyni bag'rlariga olib hidlab dodla janobi rasululloh kelib qoldilarmi keldingmi bilol sani ovozlaring janob rasululloh davrlarida yayraredi sani ovozingni eshitsib janobi rasululloh ham kelib qoldilarmi deb o'ylab biz deb hammalari dodlab de. şey yig'labverishibdi o'sha yig'idagi bo'lgan ya'ni duo mustajo bo'lib jiloli Habashi ham shafoat qilishlikka necha zotlarni shafoat qilishlikka alloh taolo tomonidan izn ya'ni marhamat bo'lgan ekan mana mana shunaqa olloh taoloning Rauf va rahim degan sifatlari qalblarga javob bo'lgan janob rasululloh butun umrlarini siz bilan bizga baxshiyda qilib yuborganlar ya azob chekdim menga bo'lmas ekan deb aytmadilar